Juda yaxshi savollar bo'ldi. Endi bizda muhim jihatki kommunikatsiya, logistika va busiz bo'lmaydi. Shuncha hamkorlik, shuncha millat qilmoqchimiz, shuncha keyingi savolimiz Jasurbek Ergashevichga. Birinchidan juda qiziq tashrifdan o'z taassurotlaringiz va ikkinchisi O'zbekiston bilan Saudiya Arabistoni o'rtasida transport, tranzit va fuqaro aviatsiya sohalarida bizda yana qanday amalga oshirilmagan imkoniyatlarimiz bor va tashrifdan so'ng nimalar o'zgaradi? Ularda bitta katta yaxshi jihati bor, bu yog'i Fors ko'rfasi, bu yog'i Qizil dengiz. O'zbekiston yopiq mamlakat, bilasiz, fojiamiz shunda ozgina muammo bor. Shunga qanday bo'ladi bu hamkorlik? Marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat savolingiz uchun. Haqiqatan ham to'g'ri savol berdingiz. Saudiya Arabistoni hozirgi davrda o'sha yaqin sharq mamlakatlarining orasida eng salohiyatli iqtisodiyot tarafidan birinchi o'rinda turadigan mamlakat hisoblanadi. Mana yuqorida ham aytib o'tildi hamkasblarimiz tarafidan 2016-yilda qabul qilingan o'sha nigoh 2030 strategiyasi doirasida, ya'ni bitta yo'nalishlardan biri bu logistika, transport yo boshqacha qilib aytsak, bu hub yaratish strategiyasini ishlab chiqishgan. Bu hub yaratish deganda bular nafaqat havo transporti, balki yer transporti, dengiz transporti va butun yirik Afrika bilan Yevrosiyo mintaqasini bog'laydigan shu yagona markazni ishlab chiqib, uni yo'lga qo'yishni ular o'zlariga maqsad qilib belgilashgan. Bu bizi mana shu Saudiya Arabistoniga qaraydigan bo'lsa, podshohligiga qaraydigan bo'lsa, bu yerda ikkita taraf aytganingizdek, ikki tarafdan bitta tarafdan Qizil dengiz, ikkinchi tarafdan ya'ni Arab ko'rfazi, ikkita katta port bor. Birinchisi bu Daman porti bo'lsa, ikkinchisi bu Jedda shahridagi port. Jeddadan Yevropa mamlakatlari ketadigan, shu faqat hammamizga ma'lum, Suez kanali orqali shu hamma tovarlar yetib boradi. Lekin Daman orqali, ya'ni bizga yaqin boradigan yo'laklardan biri bu mana o'ziga ma'lum, hozir dalzarb va muhim ahamiyatga kasb etayotgan bu transoqon koridoriga bog'lanish. Buni men alohida aytib o'tishim kerak. Mana bo'lgan muzokaralar, suhbatlar davomida Transport vazirligi va kommunikatsiya vazirligi bilan bo'lgan muloqotlarda bu bizani davlatimiz rahbari tomonidan oldinga surilayotgan dolzarb o'sha transport transoqon koridoriga qo'shilishni ular qo'shilish istagini berishdi. Nima uchun? Chunki hozir alternativ koridorlarga bularga kirish juda ham ahamiyat kasb etadi. Ya'ni bizani O'rta Osiyo mamlakatlariga kirib, savdo-sotiq aloqalarni rivojlantirish, ya'ni eng yaqin, eng arzon koridorlarga, xalqaro koridorlarga qo'shilish bular uchun juda katta ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun biz aytgan transoqon koridori, ya'ni 5 milliard dollarlik o'sha loyihaga ham bular qo'shilish o'zini istagini bildirishdi. Bu o'sha Afg'oniston va Pokiston va keyinchalik o'sha Daman va Jidda shaharlarida barpo etilayotgan portlar. Undan tashqari mana dastlabki bizani savdo iqtisodiy aloqalarimiz rivojlanishida aviatsiya birinchi muhim ahamiyat kasb etadi. Nima uchun? Chunki aviatsiyada, ya'ni havo kemalarida eng qimmat, eng nima deydi, ahamiyat kasb etadigan tovarlar uchiladi. Hozirgi vaqtgacha men aytishim mumkin, bizada haftasiga 7 marta parvozlar amalga oshirilayotgan bo'lsa, yangi kelishuvlar natijasida O'zbekiston havo yo'llari yo bo'lmasa bizning rezident aviakompaniyalar haftasiga 14 marta muntazam reyslarni amalga oshirishi mumkin. Bu reyslarda faqatgina o'sha umra yo hajga boradigan yo'lovchilar emas, balki oddiy turistlar, investorlar, savdo-sotiq bilan shug'ullanadigan fuqarolarimiz ham bemalol borishi mumkin. Undan tashqari o'sha parvozlarni amalga oshirish doirasida biz yuklarni ham jo'natishga biz kelishib oldik. Oldin nima deydi, yo'lovchi havo kemasida yuk tashish mumkin emas edi. Hozir bizga kelishuvlarimiz asosida endi shu yo'lovchi tashish havo kemasida ham yuklarni dastlabki nima deydi, import eksport operatsiyalariga yordam berishga biz kelishib olganmiz. Rahmat, taassurotlaringiz. Endi birinchi bo'lgan taassurotimiz bu ikkinchi marta borishingiz. İki marta bordim. İkinci marta. Taassurotlaringiz. Birinchi bo'lgan taassurotim o'sha bularni qanchalik infrastrukturani rivojlantirishga qilayotgan o'zlarining tashabbuslari, xarajatlari, e'tibori. Nimaga buni aytmoqchimanki? Chunki mana
oddiy iqtisodda olib qaraganingizda taklif bor va talab bor. Bular talab va taklifdan chiqib kelmasdan, balki taklif va talabni yaratishyapti. Ya'ni bittagina aeroport infrastrukturasini biz anaqa misol sifatida oladigan bo'lsak, Damamda eng katta dunyoda yirik aeroport paydo bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Bu taklifni yaratyapti, infrastruktura yaratyapti va bu yaratgan infrastruktura orqali bu yerga xabni yaratish maqsadida aviakompaniyalar, konsalting firmalari, aviatsiya xizmatini amalga oshiradigan barcha korxonalar, ya'ni erkin iqtisodiyot zonasiga taklif qilinyapti. Ya'ni yaratilgan infrastrukturani yaratib, keyin talabni o'ziga jalb qilyapti. Bu bir yangicha yondashuv deb hisoblayman. Bundan ham bizga qanaqadir o'rganishimiz kerak. O'shaning uchun bu juda katta ta'sirot bo'ldi. Ikkinchi juda katta ta'sirotim ta'sirotim emas, balki mana mamlakatimiz rahbari olib o'tgan nima dedi, tadbirkorlar bilan bevosita muloqoti juda yuqori baholandi. Mana biz tadbir oldidan shu tadbirkorlar bilan gaplashganimizda, undan keyin ularning taassurotlarini eshitdik. Bular hech qachon kutishmagan. Davlatimiz rahbari yuzma-yuz to'g'ridan-to'g'ri o'tirib, ular bilan suhbat qilib, ularni takliflarini, muammolarini, savollarini eshitgani bular uchun juda katta yangilik bo'ldi. To'g'risini aytsam, faqatgina men bu tadbirda korxonalar rahbarlari qatnashdi. Lekin men ko'rdimki, hali qo'shimcha talab bor edi. Ya'ni qo'shimcha mana shu tadbirga kirib, qatnashib, o'zini fikrini, o'zini nima deydi, interesini bildirgan juda ko'p korxonalar paydo bo'ldi. Men o'ylaymanki, bu kelajakda ham ijobiy anaqa beradi. Uchinchi narsa aytishim kerak, aviatsiya sohasida har bitta 1 milliard qilingan investitsiyaga biz 100 mingta yo'lovchi o'zimizga jalb qilishimiz mumkin. Ya'ni agar biz 10 milliard dollarlik investitsiya qo'l qo'ygan bo'lsak, bu degani davlatimizga 1 million yo'lovchi kelishi mumkin 1 yilning ichida. Bu degani turizmni rivojlanishi, bu degani aviatsiyani rivojlanishi va ikkita tomon orasidagi aloqalarni qanchalik tez va ishchil rivojlanishga olib kelishi. Rahmat. Rahmat sizga.